Ko'rib qo'ysin, bunday go'zal olamda yo'q. Ha, ering ham yo'q. 50 ga kiryapsan, yaqinda pensiyaga chiqasan, qizim. Nima, men sizga ortiqchalik qilyapmanmi, ota? Ha, men ham nevara o'ynatib, quchog'imda mana etagingga siyib qo'ysa, bahramand bo'lib o'tirgim keladi-da. Meni ko'nglimni ola oladigan shahzodaga tegaman. Tanla bo'lmasa bittasini. Qirolim, turli mamlakatlarning shahzodalari malikaning qo'lini so'rab kirishibdi. Chaqir qo'y yog'ini. Shahzodam. Birinchi shahzodamiz аккуратный bola Saxiy Vali. Yo'q, yo'q, брат, брат. Слишком аккуратный. Слишком аккуратный bola Saxiy Vali. O'zi keldi endi. Shahlo ko'zli malikam. Malikam, men sizga dunyodagi eng qimmat toshdan yasalgan uzun olib keldim. Duvurmang. Bijuteriya-ku Chorsuda sotiladi. 5 tanga. Yo'qol. Mayli, o'zingiz bilasiz. Men shu aloqadaman. Qizimga ko'zini qisganda ko'zini qisinglar, jallod. Keyingi shahzoda otarchi Gritbey. Mandarinni po'chog'i. Muhabbatim o'chog'i. Voy qirolim. Ey!